Mamlakatimizda mahalla raisi islohotchi tamoyili asosida ijtimoiy muammolarni hal etishning yangi tizimi joriy etildi. Mahalla raisi islohotchi degan tamoyil kiritilishi mahalla xodimlarini yana bir karra mas'uliyatini oshirdi. Mana shu mahalla xodimi islohotchi tamoyilini o'zi mahallada faoliyat ko'rsatayotgan xodimlarni o'sha mahalladagi aholi bilan ishlash, ularni ijtimoiy iqtisodiy muammolarini o'rganish, mahallada obodonchilik, ko'kalamzorlashtirish, bir so'z bilan aytganda mahallani obodligi, uni xavfsizligi bo'yicha o'zini oldiga aniq maqsadlarni qo'yib bildi. Bitta mahalla raisi bugun kunda o'sha mavjud muammolarini uyma-uy aniqlash orqali nafaqat o'sha fuqarolarning muammolarini balki shu mahalladagi mavjud iqtisodiy muammolarni ham o'rganib bugun ko'tarib chiqyapti. Bu yo'l masalasi deymizmi? Maktabgacha ta'lim tashkiloti qo'shimcha qurilishi yoki maktab binolariga qo'shimcha binolar qurilishi deymizmi? Yoki shu mahallada mavjud aholini sport bilan shug'ullanishni ularga qulay yaratilgan imkoniyatlar deymizmi? Bu masalani sektor rahbarlari oldiga qo'ya olyapti va bu ishda o'zi tashabbuskor bo'lib mana shu ishlarni amalga oshirishda ham bir o'zi birga ishtirok etyapti. Mahalla raisi islohotchi tizimining zamirida mahalla raisi bugungi kunda tashabbuskor faolligi, uni jonkuyarligi turibdi. Qiziltepa tumanidagi Qal'ai Azizon mahalla fuqarolar yig'ini raisi Rizoqil Ibodov ishni ko'zini biladigan tashabbuskor va jonkuyar rahbarlardan biri hisoblanadi. U mahalladagi mavjud muammolarni hal etish uchun buyruq kutib o'tirmaydi. Shu sabab bugun mahalla qiyofasi ham o'ziga xos zamonaviylashib taraqqiyotga yuz tutmoqda. Mahalla raisi islohotchi sifatida ichki imkoniyatlarni ishga solib, aholini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlarida faol ishtirok etishga undaydi. Zero tozalik va ozodalik bor joyda fayz baraka bo'ladi. Mahallamizda bugungi kunda 3069 ta aholi yashaydi. Mahallamiz 2 ta qishloqdan iborat bo'lib, bittasi mana Toshobod qishlog'i, ikkinchisi Qalay Aziz qishlog'i. Biz qishlog'imizda 12 ta ko'chasi yo'nalishda yo'llarimiz ravonlashtirib, aholimizga mana bekamgo'z imkoniyatlar yaratib berilgan. Hozir asfaltlashtirish qismida mana o'tgan yilning o'zida 5800 metr masofadagi yo'llarimiz asfaltlashtirildi. Ichimlik suvi aholimizga muammoni bittasi bo'lib kelayotgan. Hozirga qadar kilometrdan oshiqroq masofada toza ichimlik suv quvurlari yotqizilib, yana suvlashtirilmagan aholi hududimiz ichimlik suvi bilan to'liq ta'mir berildi. Mana xonadon-xonadon mahallaba yurish asnosida aholidan bo'layotgan muammolarimizni bosqichma-bosqich bartaraf etishni olib boryapmiz. Mana hozir elektr energiya masalasida ham hozir mana ishimiz ketyapti hozir. Mana shu olib borayotgan ishlarimizni samarasida mana obodonchilik, farovonlik bo'ladi. Bundan tashqari yana hududimiz bo'ylab bunyodkorlik ishlari mana dehqon bozorimizda amalga oshirilib borilyapti. Aholining salomatligi uchun xususiy shifoxona foydalanishga topshirdik. Mahallada ayollar va yoshlar daftarlariga kiritilgan xotin-qizlar va yoshlarni ijtimoiy, huquqiy, psixologik qo'llab-quvvatlash maqsadida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Ayniqsa xotin-qizlarni kasb-hunarga o'qitish va bandligini ta'minlash maqsadida kasb-hunar maktablarida muntazam mashg'ulotlar olib borilmoqda. Siz tasvirda ko'rib turgan xotin-qizlar tikuvchilik hunarini mukammal o'rganishga va o'zi sevgan kasbi orqali yaqin kelajakda ish o'rniga ega bo'lish ishini maqsad qilgan mahallaning issiz xotin-qizlari hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qarorlari asosida mahallada ishsiz yurgan xotin-qizlarni kasbga o'qitish masalasi bo'ldi. Mana shu qaror asosida hozir mahallalardagi bo'sh yurgan, ishsiz yurgan xotin-qizlar kasbga o'qitilyapti. Har bitta mahallada so'rovnoma o'tkazilganda ko'proq tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha qiziqishi borliklarini bildirgan fuqarolarning talablari inobatga olinib, mana bugungi kunda birinchi sonli kasb-hunar maktabida mahalla bay ishlash orqali mana shu mahallalardagi xotin-qizlar kasb-hunarga jalb qilingan. Mana shu yerda o'qigan 3 oylik qisqa muddatli o'quv kurslarida ta'lim olgan xotin-qizlarimiz mana bu yerda malakali kadr bo'lib chiqqanlaridan keyin o'zlari mana shu tikuvchilik kasbini xohlasalar uylarida davom ettirishlari yoki hududimizda joylashgan tekstillarimizda ishlash huquqlariga ega bo'ladilar.
Mahallada yashovchi aholining imkoniyatlari, odamlarning daromadini oshirish, qaysi yo'nalishlar bo'yicha ish olib borish kerakligidan kelib chiqib, rivojlanish nuqtalari belgilangan. Mahbuba Ochilova ishsiz edi. Unga tuman aholi bandlikka ko'maklashish markazi tomonidan subsidiya ajratilib, issiqxona qurib berildi. Hozirda oilaning daromad manbai ta'minlandi. Mahallaga murojaat qilgan edik. Bir tutuq yerga parni qurib berdilar. Mudring ektik, ko'katlar, chibetkashni shu ek qo'yganman. Mana shuni ortadan ishlik bo'ldik. O'zg'orim uchun ancha qo'shimcha daromad bo'ldi. Mazkur mahalla raisining faolligi sabab mahallada keyingi 2-3 yilda ajrim, jinoyatchilik ko'rsatkichlari kuzatilmadi. Boisi mahalla xodimlari har bir sodir etilgan huquqbuzarliklardan xabardor bo'lishi, ushbu salbiy holatlarni oldini olish, huquqbuzarlik sodir etgan shaxsning ota-onasi bilan muhokama qilishi natijasida obod va xavfsiz mahalla tizimini yarata olishdi. Aholiga yaqin va maslakdosh tuzilma ekanligini targ'ib etishdan erinmaydigan mahalla raisi Fuqarobay ishlarni yo'lga qo'ygan. Hududga biriktirilgan mas'ullar amalga oshirilgan ishlari bo'yicha mahalla raisiga kunlik hisobot berishi tizimini yo'lga qo'yishgan. Bu esa mahalla ahlining shukronasiga sabab bo'lmoqda. Tumanimizda 6 ta hududga bo'lganmiz. Ana shu 6 ta hududda har bittasida ichki tartibda bo'linmalar tashkil qilinib, profilaktika inspektorlarimiz bilan birgalikda tungi tadbirlar tashkil qilindi. Har bitta bizni mana jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan 11 ta toifamiz mavjud. Mana shu toifalar hammasi 3 ta turga ajratildi. Ularni o'rganish tartibi har kunlik, har haftalik, har oylik tizim tartibida o'rganishlar olib borilmoqda. Har oy mana shu jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha faol ishtirok etgan mahalla raislari, bundan tashqari profilaktika inspektorlarini taqdirlash tadbirlari amalga oshirilyapti. Mana bugun 48 ta mahallamizdan 20 nafar mahalla raisiga, 11 nafar jamoatchilik fuqarolariga, undan tashqari 21 nafar profilaktika inspektorlariga taqdirlash ishlari olib borildi. Qalayzon mahallasida 2020 yilda birorta ham jinoyat sodir etilmadi. Shu o'rinda hozirgi mana shu 40-75 sonli prezident qarori talablari asosida shu mahalla raisiga ham hozir biz taqdirlash tadbirini amalga oshirdik. Mahallada aholi salomatligini mustahkamlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratilgan. Tadbirkorlar tomonidan aholiga qulaylik yaratish maqsadida zamonaviy shifo maskanlari qurib foydalanishga topshirilmoqda. Mahallaning 50%dan ziyod aholisi sport bilan shug'ullanadi. Har kuni hech bo'lmasa 1 soat piyoda yurish yo'lga qo'yilgan. Sog'lom turmush tarzi rivojlangan mahallada sport majmualari aholi uchun xizmat qiladi. Ayollarimizning salomatligini yaxshilash uchun shu mahallamiz ichida fitness klublar tashkil qilgan biz. Nafaqat ayollarimiz, barcha aholimizni salomatligi uchun fitness klublar tashkil qilingan. Uyda o'tirgan ayollarimizni ham, ishsiz ayollarimizni ham hammasini jalb qilgan biz. Bu yerga kelishdan maqsad ayollarimizning sog'ligini, salomatligini tiklash. Nafaqat salomatligi, bu yerga kelib bir-biridan fikr almashish ham bo'ladi. Sog'lom turmush tarzini shakllantirish maqsadida yana ayollarimiz o'rtasida shaxmat shashka 5000 qadam yurishni tashkil qilgan biz. Bu nafaqat ayollarimizni sog'ligi, salomatligini tiklaydi, ham sog'lom fikrlash bo'ladi. Shuning uchun mana 2020 yilda biz umuman ajrim bermadik. Ishsiz ayollarimiz 55 nafar bo'lib, 55 nafardan hozir 27 nafarini ish bilan ta'minladik. Qolganlarni esa o'quvga jalb qilgan biz. Mana tikuvchilik bo'yicha o'quv kurslari tashkil etildi. Ayollarimiz o'zini o'zi band qilib, chorvachilikni rivojlantiryapti. Bundan biz juda xursandmiz ayollarimizni bandligidan. Mahalladagi bunyodkorlik, obodlik, ravon ko'chalar, taraqqiyot omillari. Xullas, bularning barchasi hudud qiyofasida butun bo'y bastini namoyon etmoqda. Ayollar, ayniqsa yoshlarimizga qancha imkoniyatlar ko'rib ko'zimiz quvonadi. Mana shu men ishsiz qoldim degan ayollarni qanchasi ish bilan ta'minlanyapti. Ustoz shogirdlik bo'yicha o'qish o'rganib va uni davom ettirish uchun imkoniyatlar yaratilyapti. Undan tashqari yoshlarimizni kontrakt bilan kirganlarga qaysi darajada imkoniyatlar, kontrakti bor oilalarga shartnoma asosida kreditlar berilishi, ota-onalarni holidan xabar olinishi va ularni talabi ayniqsa so'raganda tez hal bo'lishi
Albatta juda quvonarli hol. Bir paytlar mana bir muammoyingizni yechish uchun nechta eshikni ko'raydiz va uni natijasini kutib qancha asablaringiz kasal bo'ladi. Bugun murojaat qilyapsiz, ertaga mana shu kerakli mutaxassislar siz bilan uyiga kelib suhbat qilyapti va yo'nalishlarni taklif qilyapti. Bundan ham ziyod imkoniyat bormi odamga? Mahallamizda bunyodkorlik ishlari ko'zni quvontiradi. Albatta bu nimadan? Bu albatta haqiqiy fidoyilikdan deb bilamizda. Mana shuni yashash har bir inson uchun baxt. Yurtimiz taraqqiyoti, fuqarolarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashlari, ayniqsa mahallani gullab yashnatish uchun bor imkoniyatlarni ishga solib, hamjihatlik bilan harakatning safarbar etilgani mahalla raisi islohotchi ekanligining haqiqiy namoyishi bo'lmoqda.